Muhabbatdan dedim men nima desam. Ishqimga bog'ladim o'ylasam neni. Ertayu bugunim ichaman qasam. Sevdim, sevayapman, sevaman seni. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videorolikida sizga hayot davomida eng ko'p savollarga boy va eng ommaviy bo'lgan muhabbat va sevgi mavzusini to'laligicha emas, bilib qo'ying, buyuklar hayotida qisqaroq yoritishga harakat qiladi. Jahon adabiyotining eng yorqin namunalarini dunyoga tanitgan va sevgi afsonasi to'g'risida abadiy bir qissani ommaga taqdim etgan William Shakespeare qariyb barcha asarlarida ta'kidlangan fojiali sevgini aniq aytamiz, Qirol Edvard 6-ning maxsus oliy tabaqali odamlarning bolalari o'qiydigan maktabda uchratgan va bu sevgi Shakespeare uchun fojiali, ya'ni javobsiz yakun topgan. U o'zidan moliyaviy tarafdan bir muncha oldinda bo'lgan qizni sevib qolgan. Kamdan kam uchraydigan g'ayritabiiy hodisalar va dunyoning eng xavfli hayvonlari haqida bilishni istasangiz, Antika olam kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Kanal bizning do'stimiz. Jahon axborotlari bilan birga bo'ling. Dunyo adabiyotining yetuk namoyandalaridan biri bo'lgan Hazrat Mir Alisher Navoiy, Hirot amiri Husayn Baykaroning vaziri bo'lmasdan oldin bir qiz bilan sevishib qoladi va bu sevgi, e'tibor qiling, jahon adabiyotida muhim o'rin tutgan Farhod va Shirin, Laylo va Majnun kabi tugallanmagan sevgi afsonaviy asarlarini yaratilishiga asos bo'ladi. Endi faktni aytamiz. Alisher Navoiy hech qachon Guli bilan yaqin munosabatda bo'lgan emas. Zero Guli ismli qizni Alisher Navoiy jonidan ortib ko'rgan. Sevgi bobida buyuk asarlar yaratmagan bo'lsa ham, o'zining detektiv janrdagi buyuk yozilgan asarlari bilan jahon adabiyotiga munosib hissa qo'shgan Agatha Christie Buyuk Britaniyaning Devonshire qishlog'ida yoshligida birinchi sevgilisi bo'lmish Davidning qo'shni qishloqdagi bir qizni mast holatda zo'rlab o'ldirgani uchun faqat va faqat detektiv va kriminal asarlar yaratgan. Mana sevgi. Agatha Christie bir umr Davidni esdan chiqargan emas. Musaffo tuyg'u atalmish sevgi uchun butun umr jonini fido etgan adiblardan biri va 1814-yilda birinchi sevgi haqidagi she'ri Yevropa axboroti nomli Moskvadagi gazetada chop etilgan Aleksandr Sergeyevich Pushkin muhabbat bobida nafaqat asarlar yaratishda, balki bu tuyg'u uchun jonidan kechgan dunyodagi yagona adib sanaladi. Yuzlab sevgi mavzusidagi asarlarni ommaga taqdim qilgan buyuk adib Pushkin Natalya Goncharyeva uchun, ya'ni xotini uchun rashk qilib duelda vafot etgan. Bu mavzuni hali to'laligicha davom etamiz. Sevgini umuman qadrlamaydigan adabiyotshunoslardan shu o'rinda uzr so'raymiz. Ernest Hemingway yoshligida birinchi xotini bo'lgan Elizabeth Hedley Richardsonni sevib qolganidan keyin Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan Chol va dengiz romanini yozgan. Elizabeth Hemingwayni alkogolli ichimliklarga mukkasidan ketganiga qaramay, uni hamisha oldinga tomon boshlagan. Bu esa Hemingwayni yangidan yangi asarlarni yaratishga undagan va ko'mak bo'lgan. Sevgining qudrati beqiyosdir. 1944-yil 3-iyulda bu yorug' olamdan ko'z yumgan Hamid Olimjon nafaqat O'rta Osiyo, balki jahon adabiyotida ham o'ziga xos iz qoldirgan adiblardan sanaladi. Hamid Olimjon umrlik baxti va umr yo'ldoshi bo'lmish adiba va hozirgi kundagi O'zbekistondagi ayollarning afsonasi bo'lmish Tomaristan keyingi o'rinda turadigan qahramon ayol, ya'ni Zulfiyaning sevgisiyla shunday buyuk mavqega erishgan. Sababki Hamid Olimjon umrining o'zi tanigan davrdan boshlab so'ngiga qadar faqat va faqat adiba va shoira Zulfiya xonimni sevgan. Dunyo tarixida o'ziga xos ixtiros timsoli sanalgan Kleopatra o'z umri davomida bir erkakni, u ham bo'lsa Rim legionining sarkardasi Mark Antoniyni sevgan. Kleopatra haqida o'nlab emas, yuzlab tarix zarvaraqlaridagi gaplarni aytish mumkin. Shulardan biri Gerodotning tarix asaridagi
ushbu so'zlardir. Bir e'tibor bering. Bu ayol uncha go'zal emas, ammo nimagadir erkaklar uni sevib qolaveradilar. Gerodotning urg'u bilan yozilgan sevgi so'zi Kleopatraning Mark Antoniy uchun o'zini o'ldirishi bilan yakun topgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Sevimli va yaxshi ma'lumotlar oldinda.